Ustalarga qulayliklar yaratish maqsadida shu poddonda strechlar jo'natishni ham yo'lga qo'yganmiz. Ikkinchi etajga olib beradi. Manipulyator mashinamiz bor. Shunaqa qilib terib, quritilgandan keyin terib jo'natyapmiz. Avvalroq poddonga zakaz qilganlarga o'sha nami bilan quritishni ham yo'lga qo'yganmiz. Xuddi pishgan g'ishtdek sekin nami bilan quriydi. Issiq bo'lib. Xo'p, ustalarni hamkorlikka taklif qilamiz. Xudo xohlasa gazoblogimiz sifati yaxshi, uyaltirib qo'ymaydi mijozingiz oldida. Qancha ob'yom kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda telefon nomerimizni qoldiramiz. Xo'p. Manzilimiz Yangi Hayot, metan zapravkani oldi, yuksalish. Xo'p. Namangan bo'yicha shular holatga qarab, uzoq yaqin masofalarga qarab 17 ming, 18 ming, 19 ming, 20 ming dastavka qilib beryapmiz.